Jinsiy zaiflikka ayollar aybdormi? Hozir bu haqida gaplashib o'tamiz. Undan oldin esa kommentariyaga bu haqida o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Siz nima deb o'ylaysiz? Erkaklar jinsiy zaifligida ayollar aybdormi? Kommentariyaga javobingizni yozib qoldiring. Qani bo'lmasa, boshladik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin olib boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qishiga yetkazishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray prolongatorni O'zbekistonda istalgan dorixonalardan so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum. Sizlar bilan sizning vrachingiz Kamina doktor Sabirov. Endokrinolog, androlog, seksopatolog. Do'stlar, hozir men mana shu iborani bejizga aytmadim. Jinsiy zaiflikda ayollar aybdormi degan iborani bekorga aytmadim. Hozir tushuntirib o'taman. Bitta obunachimdan shunaqa savol keldi. Ya'ni, doktor, mana jinsiy zaiflik bo'lyapti. Har qanaqa narsa qilib ko'rdim, foydasi bo'lmadi. Lecheniya ham oldim, boshqa ham qildim, kurortlarga ham bordim, boshqa ham qildim deyaptilar. Natija bo'lmagan. 1 gram natija olmagan. Biz bemorimiz bilan o'tirib gaplashdik, ya'ni video zona qilib gaplashdik. Bemorimiz aytayapti, shikoyatlarni yaxshilab eshitsak, ayoli muomalasi yaxshi emas ekan eriga. Tushundingiz? Har bir gapida undan gap topadi, eridan. Sen yaxshi pul topa olmaysan. Yoki sen shunaqasan, qara, mana uni eriga qarang, boshqani eriga qarang, bundaysiz, bundaysiz, kollejdan kelmasa nimaga qilasiz bu ishni? Uju erkak psixologik tomon bo'lganda, psixologik miya ketgan unda uju. Va psixologik charchoq bo'lsa, mana shunaqa gaplarni o'z ayolidan, o'z suyukli ayolidan eshitadigan bo'lsa, turmaydi-da, miya ketadi-da, sabab bo'lganda lekin psixologik. Unda psixologik jinsiy zaiflik bo'lyapti. To'g'ri eshitdingiz. Psixologik jinsiy zaiflik bo'lyapti unda. Bunaqa holatda biz nima qilamiz? Biz psixolog yoki bemorimizni yuboramiz, o'zlarimiz ham yordam beramiz psixologik. Bemorimizni hozir bundan chiqarish juda qiyin. Birinchi navbatda ayolni to'g'rilash kerak. Ayolning gapini to'g'rilashimiz kerak. Ya'ni agar ayol yana shunaqa muammolarni qilaversa, yana bitta narsasi bor, ayoli unga pastelda, ya'ni jinsiy hayotda, jinsiy aloqada unaqa qilmang, menga yoqmaydi, to'xtating, unaqa qiling, bunaqa qiling degan gaplarni ko'p aytar ekanda, uju bu yoqmaydi-da erkak kishiga, bu psixologik miyasiga udar bo'lib boradi. Shuning uchun aziz ayollar, eringizga muloyim bo'ling, ozgina muloyim bo'ling. U sizga buni qaytaradi albatta. 10 barobar, 100 barobar qilib qaytaradi. Jinsiy hayotingizda ham, mutavoy hayotda ham qaytaradi. Agar siz eringizni, miyasini bir qush bor edi. Tok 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 qilib daraxtni, kurtlarni olib yegan tik tik to'xtamay tik tik deydi-yu. Mana shunaqa qilib miyasini to'kishlayversiz, bolg'alayversiz miyasini. Birinchi navbatda jinsiy zaiflik, ikkinchi navbatda sizdan ko'ngli sovib boradi va uje uyga kelgingiz ham kelmaydi. Agar eringizni yo'qotishni xohlamasangiz, bu narsalarni qilmang. Ozgina tilingizga shakar tomizib qo'ying. Bo'ldi. Endi bu gapim hamma ayollarga emas, ba'zi bir ayollarga tegishli. Menimcha meni to'g'ri tushundingiz degan umiddaman. Agar sizda savol bo'ladigan bo'lsa, menga Telegramdan yo'llashingiz mumkin. Buning uchun mana shu video tagida opisaniyada kommentariyada ham qoldirganmiz, silka qoldirganmiz savol yo'llash bo'yicha. Mani onlayn konsultatsiyamga ham yozilishingiz mumkin. Men o'zim Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm klinikasida ishlayman.
agar Xorazmdan bo'lsangiz, bemalol kelsangiz bo'ladi. Yoki Xorazmga kelsangiz, keling. Xudo xolasa, agar muammoingiz bo'lsa, muammoingizni to'g'rilaymiz. Savolingiz bo'lsa, do'stlar, kommentariya yozib qoldiring. Hammangizga katta rahmat. Bugungi videoroligimiz ba'zi bir ayollarga yetib boradi degan umiddaman. Hammangizga rahmat. Doimo sog' bo'ling.